Malikam, bugun ochilib ketibsanmi? Voy, o'zi doim go'zalman, lekin siz e'tibor bermaysiz, xolos. Nega unaqa deysan? Axir sani butun vujudim bilan sevaman-ku. Voy, to'ydan oldin edi bunaqa gaplar. Sevaman, o'laman, kuyaman, voy, boshimda ko'tarib yuraman, manga tegsang bo'ldi. Hozir ham seni boshimda ko'tarib yuraman. Keyin o'sha kunlarimizni eslab bitta romantika qilaman. और तुम शाम हो, तुम दर्द। Nima qilyapsizlar? Keliningiz o'taman deb yiqilib tushdida. Yosh bolada, nima deysiz endi? Tavba qildim, polpiz. Belim, siz kelib qolmaganingizda yiqilmasdim. O'zi mana shu duvdir kelinga uylanmagin, uylanmagin desam, sevdim, o'ldim, kuydim deb uylandi. Xudomiz. Uyda hech kim bo'lmasa mayli ekan, boshqalarni oldida bola bo'ldimmi?